Assalamu alaikum kanalım ge hoş Faydalı mesleketler kanalı yeni videolar çıkarış devam et yap ben. Bugünkü videomuzda cüde hem faydalı, sağlıklı az işine, yollarını öğret bir mahcuman. Bu şişemizdeki kara sedeneni yoga boladı. Lakin kara sedeneni yoganı işletiş üçün, naturalini kara sedeneni yoga boluş gerek ve kara sedeneni Köpünce insanlar qo'gurib ishlatishadi bizga soliqni yozish uchun qo'gurilmagan xom sedanani yog'i kerak bo'ladi turkiyada yashaganlar bo'lsa cho'rak otu ya deyiladi bu yog' va sovuq press bo'lganini olish kerak bu aptekalarda sotiladi va ziravotchilarda topishingiz mumkin bo'ladi tabib ibn sinoni aytib o'tganidek qora sedanani o'limdan boshqa hamma narsaga chorasi bor deb aytib o'tganlar qora sedanani yog'ida va qora sedanani o'zida b 1 b 2 b 3 vitaminlari bo'lib chinko protein juda ham ko'p vitaminga boy bo'ladi bir nechta kasalliklarga foydasi bo'lib bugun biz qora sedanani ozish uchun qanday qilib bizga foyda beradi qanday qilib ishlatamiz shuni aytib o'tib bermoqchiman Kara sedenemizi her günü erte bilen aç karıngen 13'teden aldın. Çay kaşığımızı yarımı da içemiz. Kegin 20 minüt, kemi de 20, yarım saatten kegin nonuşta. O katlanışımız mümkün boladı. Görünüp durgendik, çay kaşığı da toldur emez, yarım içe. har kuni och qoringa o'n um kun davomida ichiladi bizga qanday qilib ozishga yordam beradi shuni tushuntirib bermoqchiman insonni organizmasida zararli ziyoni bo'lgan yog'lar bo'ladi shu yog'larni qora sedanani yog'i eritadi va bizga kerakli bo'lmagan oshiqcha ziyoni bo'lgan yog'larni eritgan paytida ozishga boshlaymiz qora sedanani yog'ini ko'pchilik inson ichish mumkin bo'ladi chunki oshqozon kasalliklari uchun ham juda foydali bo'ladi o'n kun kore... davomida qora sedanani yog'ini ichib ham oshqozon og'rilaridan xalos bo'lasiz ham vujudingizdagi organizmimizdagi ziyonni zarari bo'lgan yomon yog'lardan xalos bo'lasiz ko'p vitaminlarga boy bo'lgani uchun sog'ligimizga juda ham foydali bo'ladi bu videom juda qisqacha lekin samarali va juda ham foydali bo'lgani uchun inshaalloh sizlar ham ishlatib mamnun qolasizlar foydali maslahatlar kanalidan yana yangi videolarda birgalikda ko'rishguncha allohga omonat bo'ling